Hurmatli azizlarim, mana ishimiz davom etmoqda. Mana bu o'g'limiz yaxshi ham oyog'ing endi bugun beshinchi kun mana panareksiya bilan. Maskangni yechaylik, qani. To'xtab tur, qani. Mana oyog'ini ko'rib yuboringlar. Mana judayam законный bo'ldi oyog'i. Panareksiya bilan kelib, bugun beshinchi капельница sini olmoqda. Mana хронический крапивница qizimiz kecha, bugun ikkinchimi, uchinchimi? Uchinchi. Mana badanlarida уже hech qanday dog'lar yo'q. Ko'rsatuvdim sizlarga. Хронический eshak yemi bilan аллергический псориатический волдыря lar bilan kelgan bu qizimiz лечение davom etmoqda. Mana sizlar qayerdan keldinglar? Opa, kecha telefon qilganmiz. Ha, kecha qiluvdingizmi telefon? Ha. Bular очередь da kutib turishibdi. Kunlaringiz yaxshi o'tsin, sog' salomatlikda ko'rishguncha, azizlarim. Sog' salomatlikda ko'rishguncha.